Hozir sizni otarchilikni tashlab ketdingiz, harom deb tark etdingiz estradani. Aka savolim, shuncha boylik orttirdingiz, shuni bir yil oldin ham bilmaganmidingiz? Aka, javob hamma kutyapti. Aka, mani san'atdan boshqa bilasizmi nechta ishim bor? Mana to'yga borishga 10 ming dollar, 5 ming dollar pul so'rardim, bilasizmi? Shu hamma meni turmasligi uchun. Ammo pulni boshqa joyda ishlaganman, o'shani bilib qo'ying unda. Eskidan bozor ishini qilganmiz biz. Man unaqa qilib odamlar bilan kelishib, har kun 5 ta to'yga kirmasdim. Palon pul etardim. Hamma yetolmasdi. Tushundingizmi? G'izavotim bor. O, 2006-yil ochganman. Yana boshqa zavodlardan dividend olaman. Turkiyada bor biznesim. Bo'ladimi? Nima u to'ydan topadigan pul? Sham pulmi? Mana oldimga to'ychi kelsa og'zimga kelgan pulni aytib yuborardim, bilasizmi? 90% qaytib ketardi mana oldim kelganda. To'ydan topgan pul. Kerak bo'lsa to'yga borishni mening ishlarim ta'minlardi.